Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Daimen la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Hürmetli Müslüman brodallarım. Allah Ta'ala sizlerden razı olsun. Amin ya Rabbil Alemin. Bugünkü benim mavzuyum korkuş. Ve korkan insanı kendi davalaş gerek. Ve kimlerge uqtırış gerek. Yaxşılab eşitdiler. Rabbimize hamdü sanalar olsun. Elhamdülillah. Ve sevimli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlar olsun. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Ta'ala sizlerden razı olsun. Amin ya Rabbil Alemin. Hozirgi kunlarda ko'p kishi menga murojaat qilishadi ki, o'g'lim qo'rqqan, qizim qo'rqqan, men qo'rqqanman. Bu domlaga boramiz, unga boramiz, o'qiymiz, lekin davosi yo'q deb. Ana endi yaxshilab eshitinglar, musulmon birodarlarim. Qo'rqishlik bu juda ham xatarli narsa. Qo'rqishlik bor. Alloh taolo bizni zaif yaratgan, biz juda ham kuchsiz biz. Hattoki baquvvatlik odam ham bir narsadan qo'rqsa kasal bo'lib qolishi mumkin. Va ko'p insonlar kasal bo'lib qoladi qo'rqishlikdan. Kimlar saxr kasallik, kimlar yurak kasalligi. Subhanalloh, qo'rqishlik hattoki odamni o'limga chop keladi. Subhanalloh. Bir xillar qo'rqqan kuni o'sha kuni ta'sir qilinadi yo ertasiga, bir xillarga 10 yildan keyin ta'sir qiladi. Subhanalloh. Qaysi bir insonlar qo'rqishdan vafot etgan? Qaysi bir musulmon opalarimiz yoshligidan qo'rqqan bo'lsa, subhanalloh, katta balog'at yoshga yetgandan keyin farzandsiz bo'lmaydi. Bu ham qo'rqish alomatlaridan. Subhanalloh. Ana endi bu qo'rqishlar qayerlardan keladi? Musulmon birodarlarim degani buning ichiga musulmon opa ham kiradi. Musulmon onaxonlar, musulmon otalar va akalar va ukalar hammaga bir xil. Kimda yuragi zaif bo'lsa, masalan janozaga borsa, mayit yuvgani siz kiring. Agar yuraklaring zaif bo'lsa, qo'rqsalaring kirmanglar. Bir xillar mayitni yuvgandan keyin sizga birinchi marta kiradi, qo'rqishadi. U keng ta'sir bo'ladi. Kirmanglar. Bu bir. Ayollarga ham va akalarimga ham bu bir. Qorong'i joylardan yurmanglar, farzandlaringni shomdan kelsa ko'chaga chiqarmanglar. Bundan ham qo'rqish bo'ladi. Bir xillar oilasini hazillashaman deydi, yo onasi bilan, yo ukasini qo'rqitaman deydi. Bu ham mumkin emas. Qo'rqitmanglar, buni zarari bor. Ana shunday. Bir xillar yosh ballarga baqiradi. Bir xil erkaklar farzandlarining oilasini uradi. Farzand ko'rib qo'rqadi. Yo'q kimlar oilasini uradi. Qo'rqqandan kasal bo'lib qoladi. Aslo bu ishni qilmanglar. Subhanalloh. Bu sizlarga haqiqatdan ham foydali mavzuni aytayapman. Subhanalloh. Ana endi bizda ko'p odamlar qo'rqibdi deydi. Borib o'qittirib kelaylik deydi. O'qittiradi. Davosi yo'q. U domlaga boradi, baxshida qolalarga boradi, foydasi yo'q. Lekin bizda eng katta xato narsa qo'rqqan insonni borib folbingga o'qittiradi. Folbinglar nima? Biz fol ko'rmaymiz, biz sizni kitobdan ko'ramiz deydi. Siz juda ham qo'rqibsiz deydi. Siz bitta qora qo'y so'yishingiz kerak deydi. Yo, qora tovuq so'yishingiz kerak deydi. Bu jinlarni darslarga nima qiladi? Umuman yoshi katta xotin bo'lsa, ularga ilmsiz, ilmi yo'q odamga o'qittirmanglar. Umuman yoshi 80 ga kirgan bo'ladimi, 75 mi, 65 mi yosh bo'ladimi, undaqa insonlarga o'qittirmanglar. Ilmi yo'q odamlarga bu qo'l olgan, buni enasi ham baxshi bo'lgan, kinna chiqaraydigan bo'lgan deydi-ku, undaqa insonlarga o'qittirmanglar. Shariatda kinna chiqaraydigan narsa yo'q. Shariatda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam
bir ming to'rt yuz yil oldin bizga aytib ketgan gaplari bor, hadislari bor va qanday o'qishligini bizga aytib ketganlar. Nima o'qish kerak? Nima? Suratul Fatiha, Fatiha surasini, Qul a'uzu, Suratul Falaq, Suratul Nas, Suratul Ikhlas, Suratul Qul Kafirun va bir xil Ruqya Shari o'qiganlar o'zlari biladi Qur'oni Karimda qaysi oyatlarni o'qilishini ular biladi. Sahobalar payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam davrida o'zlariga o'qigan Suratul Fatihani o'qiganlar, subhanalloh. Agar siz o'qishni bilmasangiz, kimga o'qittiring? Yana eshitinglar, agar siz Qur'on o'qishni bilmasangiz, tahajjud bilan o'qishni bilmasangiz, taqvodor insonga o'qittiring. Hozir domlalar ko'payilib ketgan. Bir xil domlalar mana shuncha pul berasan deydi. Undaqa odamga aslo o'qittirmanglar. Mana men senga o'qiyman. Odam endi olimlarda aytishlaricha agar yaxshi odamni topgan bo'lsalaring yo'lkiroq keladi. Yo'lkiroqni bersangiz bo'ldi. Mana shunaqa odamlarni xarajatini chiqarib o'qitirsalaring bo'ladi. Lekin sizlarga telefon qilib, men boraman, men o'qiyman, meni shuncha pul berasiz desa, u odamlarga o'qitirmanglar. Yo telefonni qo'yib qo'yadi, jonli efirda men sizga o'qiyman deydi. Endi pulni menga kartamga o'tkazing deydi. Undaqa odamlarga umuman o'tkazmang. O'qimanglar ham, pul ham o'tkazmanglar. Men sizga haqiqatni aytibman. Hozir juda ham aferistlar ko'payilib qolgan. Boshida ro'mol yo'qotdilar, a biz kinnachi biz deydi. Beg'larni bosadi, mana qo'rqmang, sammasa undaqa xotinlarga umuman o'qittirmanglar. Subhanalloh. Ana shunday musulmon birodarlar, talabi ilmlarga o'qittiringlar. Talabi ilmlar kim? Talabi ilmlar shariatni endi o'rganadiganlarga, talabi ilmlar tajvid bilan to'g'ri Qur'on o'qishni biladi. Mana shunaqalarga o'qittiringlar. Bu ishonga borasizlar, ularga borasizlar. Men bu gaplarni aytmayman. Ishonlarni yomonlar, ishonlar degan taqvodorligi bor. Allohdan qo'rqadigani bor. Ishonlar kimlar? Bir bizdaqa insonlar, bu qabila bu. Qabila bir ishonlar deydi. Taqvodorlarga o'qitinglar. Iymoni bor, Allohdan qo'rqadiganga to'g'ri Qur'on o'qiydigan insonlarga o'qitiringlar. Mana shu meni gapim, musulmon birodarlarim. Hozirdan oldini olinglar. Hozirdan eshitdilaringmi? Yuraklaring zaif bo'lsa, qorong'i joylarda yurmanglar, o'lik yuvgani kirmanglar, bir-birlaringni qo'rqitmanglar. Bu juda ham xatarlik. Subhanalloh. Ko'p insonlar aytdim, haqiqiy kasallikka uchraydi. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Bilmagan musulmon birodarlarimga tarqatinglar, o'rganinglar, subhanalloh. Alloh yana yilga bizni yana shunday chiroyli kunlarga yetkazsin. Kim qo'rqgan bo'lsa, Allohga o'zi shifo bersin. Amin ya robbil alamin. Agar men kasal bo'ldim, Alloh menga shifo beradi. Agar siz kasal bo'ldingiz, Alloh sizga shifo beradi. Ana shunday Musulmon birodarlarim, sizlar hozir ki musofir yurtda yurgan bo'lsa, Alloh sizlarni asrasin. Amin ya robbil alamin. Dard to'shagida yotgan musulmon birodarlarimga Alloh taolo shifo bersin. Alloh bizdan bu vabolarni va bu tuhmat va balolarni ko'tarsin. Amin ya robbil alamin. Videolarim yana davomli bo'lsin. Alloh taoloning panohiga sizlarni topshirdim. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah. Subhanalloh, subhanalloh.
La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber. Subhanallah. Subhanallah. La ilahe illallah.